Qayerga ketamiz dada? Suvchilikka. Sani uylantiramiz. Kim uylantiradi? Rahim kala o'sha va'da berib qo'yganman. Qizing kelin etaman deb. Boraylik qani o'zi nima deydi o'zi. Endi Rahimjon o'zingizdan qolar gap yo'q. Qarang. Shu va'da qilingan suvchilikka keldik. Shunaqa ana o'g'limiz ana o'tiribdi. Endi Jo'rajon o'zidan qolar gap yo'q. Bu kuyov to'ra nima ish qilarlar? Kuyov to'ra disko raqqosi. Disko raqqosi? Zo'r-ku, yoshligimizda ko'rib yurgan Jimmy o'shami indiki? Yo'q, u emas. U bacham bitta ko'rsatdi o'zing. Qalay? Ana shu. Ana unaqa kasbi. Bu nomi ham bor. Nomi nima bacham buni? Bu chimildiq ko'rmagan it raqs dada. Ana, chimildiq ko'rmagan it degan raqs. Yana bitta raqsim bu hech qayerda qo'yilmagan addusha qaynotam uchun maxsus. Hozir o'zim ko'rsatib beraman. Rahimjon, nima qildik? Ana shu bacham, xudo bilamizmi? Endi yo'qmi? Yomon o'ynadim ha dada lekin. Uzr, uyda oldim tush. Qissadan hissa shuki, ko'rdingizlar. Odam zoti kuyov qilmaydi bunaqalar. Xulosa o'zlaringizdan.